Vietnam zotlar Qobiljon o'zi. Vietnamlar shunaqa kul bo'ladi-da. Shunga buni o'ziga alohida joy kerak bo'lganligi uchun keldi, mashimida kelishganimiz shu. Ha, mash. Qani kul katakka kul xo'roz. O'zi alohida o'tiraveradi. Assalomu alaykum azizlar. Biz ona yurtim Namangan viloyati Uychi tumani Jidakapa qishlog'idamiz. Jidakapani juda ham yaxshi bilasizlar, darvozachılar yurti, umuman hunarvandlar yurti. Mana yana bir hunar egalaridan biri Qobiljon ukammiz, baraka topsin. Zakazga, talablarga buyurtma asosida mamlakatga qushlarga deysizmi, kaptarlarga deysizmi, tovuqlarga deysizmi, fantaziyangizga qarab kadrlar orqali hali ko'rasizlar. Fantaziyangizga qarab umuman chiroyli qapaslar yasab berar ekan. Qulayliklari bilan qapaslarni qaranglar. Mana buni tovuqlar uchun, ha bular. Ha, bu tovuqlar uchun. Bu tovuqlar uchun. Bramalar o'zingiznikimi? Ha, o'zimizniki bular. Ha, joni sog' bo'lsin. Bular qushga ekan bu. Bular qushga mana. Taglari mana chiqadi, ko'rib turibsizlar. Hoziramiz qushga. Bu endi tovuqqa, mana tuxum so'radi nimalari, mana bu tuxum qiladigan nimalarigacha ekan. Buniki ham shunaqa ekan, ajoyib ekan. Ha, yonida eshikchalari bor. Yonida eshikchasi bor ekan. Ichkaridan kirib tug'averar ekan, bu yerdan eshikchasini ochib, qo'lingizda shunda tiqib tuxumini olib, bu yerda donlari ham turaver ekan. Ajoyib. Bu yigit mana shunaqa hunarvand yigit. Qobiljon va qulay. Tagida g'ildiraklari ham bor. Umuman olib borib qolagan joyga, bu yerdan opla uchib qoladigan bo'lsa, salqin joyga olib ham o'tib qo'yaverasiz. Jonivorlarda ehtiyot qilish kerak. Kataklarimizning ko'rinishi, razmerlari har xil bo'lgandek, narxlari ham har xil, lekin juda qulay ekan. Men surishtirdim. Navbatdagi ekranlarda ko'rib turgan mana bu telefon raqamlariga telefon qilinglar, murojaat qilinglar. Qobiljon o'zingiz bilan bog'lanishadi. Qilinganda bu endi kaptarlarga moslangan ekan, ham qaranglar. Ajoyib. Kaptarlarga moslangan. Bundoq qilasiz, bu yoqdan uchib ham chiqib ketaverar ekan, pirillab. Cha, mana bunday. Mana ochib qo'yasiz, o'zingiz kiradigan bo'lsiz. Bu yoqdan ular chiqadigansiz. Bu yoqdan bu ham xuddi shuni o'zi. Kaptarlarga ixtisoslashgan bu. Siz chiqib ketaveradi. Alohida quplab qo'yaman, siz ichkarida ham alohidaligi. Bu juplash uchun ekanda, tepasiga parlash uchun ekan. Hop, parlashga alohida onasi bor ekan tepada. Quplab qo'yasiz. Mana bunisi endi alohida ekan. Joninglar sog' bo'lsin. Qaranglar, buni uyda ichiga ham kiraverar ekansiz bemalol. Alohida xonalari bor ekan, alohida kvartira ham bo'ladi. Mana kaptarlar uchun, kaptar ishqibozlariga xullas kalom. Bunaqangi chiroyli bir fantaziyalari bilan sharshara kaptarlar ham cho'miladi azizlar. Yoz kunida hozir cho'milyapti. Bunaqa sharshalari bilan xohlasanglar narigi kataklarga, umuman fantaziyalariga, zakazga, buyurtmaga Qobiljon bemalol qilaveradi. Mana bu razmerni ko'ring. Mana g'ildiraklik qilib bemalol sho'rlab yuraverar ekan-a bu qani. Yetalab ketaverasizlar. Ko'rib turibsizlar. Xohlagan joyga olib borib o'rnatib olaverasiz. Azizlar, o'sha gap ekranlaringizda ko'rib turgan mana bu telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilinglar. Shaxsan mana shu kataklarni yasagan hunarvandni o'zi bilan bog'laninglar. Bu yerda o'zidan o'zi bo'lib qolmaydi. Qancha mehnat kerak, buning uchun qancha muhabbat kerak, e'tibor, vaqt kerak. Shuning uchun puli ham unaqa qimmat emas, surishtirdim. Telefon qilinglar, bog'laninglar Qobiljonning o'zi bilan va xarid qilinglar, foydalaninglar. Joyinglar sog' bo'lsin.